E bolam, bu yerdamiding? Seni qidirib yuribman. Olib bering, bobo, olib bering. Yo'q, keyingi safar olamiz. Bolam, qo'yib qo'ygin. Sumay, go'shtlarni to'ldirib qo'ying, kalbasalarni ham qarab qo'ying, xo'p? Menga qara, Labbay, xo'jayin. bo'shmisan? Bo'shmi? Kassaga chiroyli qilib ro'zg'orli qillaringda, go'sht, hamma narsa sollaring do'konimizdan-da. Kassadagi sardorga berib qo'ygan, xo'p? Bo'l, xo'p. Bo'la. Xo'p, bola. Bolam, mana shu nonni hisoblab bering. Xo'p bo'ladi, dadajon. Bu sizga bizada. E bolam, men bitta non oldim men. Paketdagilar narsalar meniki emas bu. Sizni bitta non olganingizni bilaman. Lekin bu bizani asr do'konimizni xo'jayinidan sizga hadya. Haqqimizga duo qilib qo'yarsiz. O'rtoqlar, insondan yaxshilik qoladi. Mana shu videoga maksimal darajada eng chiroyli kommentariy yozib, agar o'sha kommentariyangiz agar ko'p like oladigan bo'lsa, xudo xohlasa, Asr supermarketdan sizlar uchun ajoyib hadya bor. Qani ketdi, yaqinlar bang'ilab tashlaymiz.